Onlar PUBG'da qizirdi bu telefonlar. Аптечка bersa, rahmat aytib yurardik. Purchase your tracks today. Loot yig'ish uchun stulga qaytib, 406 yo'q degan bahona aytib, nahot endi tugadi PUBG'ni payti, oldinga nisbatan ancha. Esimdan chiqmaydi hech bu onlar. PUBG'da qizirdi bu telefonlar. Аптечка bersa, rahmat aytib yurardik Erangel bo'ylab daydib. Loot yig'ish uchun skulga qaytib, 406 yo'q degan bahona aytib, nahot endi tugadi PUBG'ni payti, oldinga nisbatan ancha ulg'aydik. Yoqmagan shirikni просто bombalab, ustidan olov tashlab tonnalab. Top birni olsak, zaf shafqat olib, donatorni otib qo'ysak, вообще xursand bo'lib. Haligacha esimda, keslarni yig'ib, bitta letning uchun har kuni intilib, PUBG ham hatto ustimdan kulib, cerebro berardi yurakni tilib. Nahot bo'ldik biz baridan judo? Nahot endi aytaman PUBG alvido? Nahot o'tib ketdi o'sha onlar, lekin unutilmas bu qahramonlar? Nahot bo'ldik biz baridan judo? Nahot endi aytaman PUBG alvido? Nahot o'tib ketdi o'sha onlar, lekin unutilmas bu qahramonlar? Yo'q, unutilmaydi bu qahramonlar. Har sezon almashar orqada fonlar, har sezon qo'shilar yangi hayvonlar. Armon bo'lib qoldi 95 telefonlar. Biz o'ynaganmiz bariga ko'mib, 30 FPS bilan barini ko'mib, lobbi paytida azartga to'lib, mag'lubiyat alamiga har kuni to'yib. Aji qiziq qolmadi qishdek qorda. Gaplar esimda o'sha bekkorni. YouTube'ga kirardim har kuni tunda, pranklar ko'rardim Javohir Bumda. PUBG'da porlagan zo'r yulduz, kimligini so'rasang, bu yakudza. Mandan ekan o'sha birinchi donator, turnirlar yorvorar o'sha senator. O'zbekiston turnirida doim final, снайперский da faqat kardinal. Haligacha eslayman man bu tangani. Kimga keragi bor yoki sangami? Ovozing past kelyapti, balandroq gapir. Обнова qilib bo'lmadim, ozgina sabr. PUBG'dagi sevgim hozir qayerda ekan? Nikini ko'rib qolsang, yuragim berkin. O'xshamagan o'sha o'yindagi muhabbatim. Menga farqi yo'q, endi qilib yurorsin suhbatim. Olishni xohlardim o'sha zavik ramkani. Minishni xohlaganman, meni bo'lmasdan ekani. So'kishdan to'xtamas, yutqizib qo'ygan aka mashinamni bu cho'za buxanka. Unutilgani tuyuldimi faqatgina manga? PUBG'ni kelajagi nima, ayt, Vanga? Nahot bo'ldik biz baridan judo? Nahot endi aytaman PUBG alvido? Nahot o'tib ketdi o'sha onlar, lekin unutilmas bu qahramonlar? Nahot bo'ldik biz baridan judo? Nahot endi aytaman PUBG alvido? Nahot o'tib ketdi o'sha onlar, lekin unutilmas bu qahramonlar? Yo'q, unutilmaydi bu qahramonlar. Har sezon almashar orqada fonlar, har sezon qo'shilar yangi hayvonlar. Armon bo'lib qoldi 95 telefonlar. Biz o'ynaganmiz bariga ko'mib, 30 FPS bilan barini ko'mib, lobbi paytida azartga to'lib, mag'lubiyat alamiga har kuni to'yib.